Eplolsangiz, ko'chadan ko'zoynagi singan odamni topib, ko'zoynagini yangilab bering. Bajaramiz. Очки singan bo'lsa, очки olishingiz mumkin aka. Очки singanmi, sinmaganmi? Yo'q. Sinmagan. Glasses are not broken. Your glass. No. Ko'zoynagingiz sinmaganmi? Ko'zoynagingiz sinmaganmi? Ko'rsatingchi. Yo'q, bu mamiti-yu, ochiladigan joyi. Bu singan emasdi. Ko'zoynagingiz hech qayerda sinmaganmi? Yo'q shekilli. Bitta qarab ko'ring. Sinmagan zo'r hammasi. Sinmaganmi? Inshaalloh unaqa joyi yo'q. Bunaqa joyi yo'q. Singan bo'lsa ham biz sizga yangi ko'zoynak sovg'a qilamiz. Yo'q. Dars ketgan joyi? Ha. Ketgan. Ko'rsating. Yo'q, bu dars ketib sinmagandi lekin. Rasmga olma. Kameraga olmang. Ko'zoynagi singan odamni topish men o'ylagandan ancha qiyin bo'ldi. "Дружба" ni aylanib topolmadik. Sirkka oldidan boshlab to Chorsu bozorgacha bordik va oxiri maqsadga erishdik. Ko'zoynagingiz singan joyi bormi? Yo'q. Ko'rsating aka, agar singan bo'lsa, ko'zoynak sizga tekin. Bitta ko'rsating kameraga. Yurgan ko'zoynak berib yuboraymi? Ya bizga kerak emas. Marhamat, taqib ko'ring bu очки ni. Yarashdimi? Arziyli bo'lsan endi. Ya, gap yo'q. Toshkent Opticalga obuna bo'linglar.